Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib boring, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Евро 2024 Англия Словакия билан ўйинда 90+5 дақиқада ҳисобни тенглаштириб, қўшимча бўлимда чорак финал йўлламасини қўлга киритди. Европа чемпионати плей-офф босқичи 2-кунининг 1-кунининг 1-чи ўйинида Англия чорак финал йўлламаси учун баҳсда Словакияга сенсатсион тарзда ютқазишга бир баҳя қолди. Гелсингхендаги учрашувнинг 25-чи дақиқасида Иван Шарс Пикфорд дарвозасини ишғол этиб, ҳисобни очди. 1-0. Tanaffusga qadar inglizlar deyarli vaziyat yarata olmagan bo'lsa, 2-bo'limning boshida Foden hisobni tenglashtirdi. Ammo VAR tekshiruvidan so'ng ofsayd tufayli gol inobatga olinmadi. Turnirning amaldagi vitse-chempioni o'yin yakuniga qadar har qancha urinmasin Dubravka qo'riqlayotgan Slovakiya darvozasiga gol ura olishmadi. Faqatgina o'yin yakuniga 1 daqiqa qolganida 90+5-daqiqada Jude Bellingham akrobatik zarbasi bilan hisobni tenglashtirib, Angliyani sharmandalikdan qutqarib qoldi. 1-1. Asosiy vaqtda g'olib nomi aniqlanmagan jamoalar qo'shimcha bo'limlarga o'tishdi va 91-daqiqadayoq Harry Kane Angliyani hisobda oldinga olib chiqdi. 2-1. Shu tariqa Angliya sensatsiya ro'y berishiga yo'l qo'ymadi va Slovakiyani turnirdan chiqarib yuborib, chorak finalga yo'llanma oldi. Inglizlar 1-4 finalda Shvetsiyaga qarshi maydonga tushadi. O'yin 6-iyul kuni bo'lib o'tadi. Yevro 2024 Ispaniya Gruziyani yirik hisobda mag'lub etib, chorak finalga yo'llanma oldi. Yevropa chempionatining asosiy favoritlaridan biri sifatida e'tirof etilgan Ispaniya milli jamoasi turnir kashfiyotlaridan biriga aylangan Gruziyani musobaqadan chiqarib yubordi. Uchrashuvning 18-daqiqasida Le Normanning avtogoli bilan Gruziya kutilmaganda hisobda oldinga chiqqan bo'lsa-da, bo'lim yakunida Rodri farqni yo'qqa chiqardi. 1-1. 2-bo'limda esa to'liq ustunlik qilgan ispanlar Ruiz, Williams va Olmoning gollari evaziga gruzinlar ustidan yirik g'alabaga erishdi. 4-1. Shu tariqa Ispaniya chorak finalga yo'llanma olgan 4-chi jamoaga aylandi. Luis de la Fuente shogirdlarini bu bosqichda Germaniya kutib turibdi. O'yin 5-iyul kuni bo'lib o'tadi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promokodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Barcelona Felix va Cancelo klubda qolmasligini e'lon qilib, ko'p o'tmay xabarni o'chirdi. Barcelona klubi 3 nafar futbolchi jamoa bilan xayrlashganini e'lon qilib, so'ng xabarni o'chirdi. Kataloniya klubi dastlab Joao Felix va Joao Cancelo jamoadagi faoliyatini davom ettirmasligini ma'lum qildi. Ular bilan amaldagi ijara shartnomasi 30-iyun kuni tugadi, ammo ko'p o'tmay klub matbuot xizmati ushbu xabarni o'chirdi. Portugaliyalik o'yinchilardan Felix Atletico'dan ijaraga olingandi. Cancelo esa huquqiy jihatdan Manchester City o'yinchisi sanaladi. Shuningdek, Kataloniya klubi Marcos Alonso bilan amaldagi shartnoma yakuniga yetgani sababli xayrlashishini ma'lum qilgan. Rashford PSG yulduziga aylanishi mumkin. Fransiyaning PSG klubi Manchester United hujumchisi Marcus Rashford bilan jamoaning hujum chizig'ini kuchaytirmoqchi. Tudo Fisherchi sahifalarda xabar berilgandek, parijliklar angliyalik futbolchini Kylian Mbappega o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Rashfordning o'zi ham Manchester Uniteddagi omadsiz mavsumdan so'ng yangi klubga o'tish haqida o'ylayotgandi. Marcus Mbappe bilan xayrlashgandan so'ng PSG hujumining yangi yulduziga aylanishi mumkin. 26 yoshli ingliz futbolchi 2016-yildan buyon qizil vislar safida to'p surmoqda. Tomonlar o'rtasidagi amaldagi mehnat shartnomasi 2028-yilning iyun oyi oxirida tugaydi. Rashfordning transfer narxi 60 million yevro. Morata ham Saudiya Arabistoniga yo'l oladimi? Alvaro Morata faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettirishi mumkin. 31 yoshli forvardga Ispaniyalik Michel Gonzalez ishlayotgan Al-Qodisiya klubi qiziqish bildirmoqda. Oldinroq Al-Qodisiya o'z tarkibiga Realda o'ynagan Nacho Fernandesni qo'shib olgandi. Morata o'tgan mavsum Atletico safida 48 ta o'yinda maydonga tushib, 21 ta gol va 5 ta assist qayd etdi. Uning shartnomasi 2026-yilning yozga qadar mo'ljallangan.
Messi va Ronaldo faoliyatida ilk bor bunday hodisa yuz berdi. Argentina terma jamoasi hujumchisi Lionel Messi Amerika Kubogi guruh bosqichida gol ura olmadi. Shuningdek, Portugaliyalik hujumchi Cristiano Ronaldo 2024-yilgi Yevropa chempionati guruh o'yinlarida birorta ham gol ura olmagan. Qayd etish joiz, har ikki futbolchi ham faoliyatida ilk bor milliy terma jamoalar musobaqasining guruh bosqichida gol ura olmadi. Ronaldo va Messi bittadan golli uzatmani amalga oshirishdi. Argentina terma jamoasi Amerika Kubogining play-off bosqichiga birinchi o'rinda ishonch bilan yo'l oldi. Portugaliya ham o'z navbatida birinchi o'rinda Yevropa chempionatining 1/8 finalga yo'l oldi. Play-offning birinchi bosqichida Roberto Martinez shogirdlari Sloveniyaga qarshi bahs olib boradi. Barcelona Disney navbatdagi transferdan qancha foiz olishi ma'lum bo'ldi. PSV himoyachi Serginio Dest bilan to'liq shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Eindhoven klubi amerikalik futbolchini ijara mavsumidan so'ng transfer qildi. Tizzasidan jiddiy jarohat olgan Dest faqat 2025-yilda futbol maydoniga qaytishi mumkin. Jurnalist Marco Timmerning ijtimoiy tarmoqlarda yozishicha, Barcelona Destning navbatdagi transfer summasining taxminan 20%ini oladi. Oldinroq Kataloniyaliklar 23 yoshli futbolchining to'lov uchun hech narsa olmasliklari haqida xabarlar tarqalgandi. Timmerning qayd etishicha, Destning tekin transferi PSV'ga futbolchini yaxshi maosh bilan ta'minlash imkonini berdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.